Hurmatli dostlar, bugün biz Andijon Paxtabodga keldik. Sababi eslaringda bo'lsa, Jasulan Qozog'istonlik xormanglar. Jasulan, ishlar yaxshimi? Yaxshi, yaxshi, zo'r. Zo'r. Qozog'istonga borib, xuddi mana shuni reklamasini olib kelgandik. Hozir mana o'sha O'zbekistonda akalarimiz ish boshlashdi. Hozir ichkariga ham kirib ko'rsatamiz. Qiz, nan, savozlik bo'ldi. Bu Malibu aniqi, liboy mashinaga bora buniki. Bitta ko'rsataylik, mana qaranglar. O'ta go'zal turibdi, chiroyli. Urib qoqib, mana qilib ketilaveradi, mana qaranglar, orqasiga. Xullas, go'zal. Zo'r. Qanchaga bitayapti Malibu'ga bizni so'mga? $45. $45. Sotilishi. Sotilishi. Foydasi? Foydasi 20 dollar. 20 dollar. Biz bitta mashinadan 200 bin so'm oshiq daromad qissalaring bo'ladi. Bu biznesni o'rgatib qo'yish obshiy hisobda qancha bo'lyapti? $5000. $5000. Bizni nomimizdan chiqsa skidka bormi? Bor ekan. Bo'ldi. Bizni nomimizdan chiqqanlarga skidka qilib berishadi. Qaranglar, $5000 qimmat deb o'tgan safar bir ikkitasi menga aytdi-da. Qimmat emasligini hozir isbotlab berishimiz kerak. Hop. O'sha mana sizdan 50 ta mashinaga seriya olib keldi. O'sha 50 taga zakaz bor ekan-a? Bor, aha. O'sha puli chiqdi hisob, aka. Bor deyapti, aha. Qaranglar. Razmerlar berishadi bular. Hamma mashina 20 ta mashina. Bu hozir oldiq-da. Razmerlar buna qog'ozda bo'ladi. Bizning razmerlar. Qog'ozda bo'ladi? Qog'ozda bo'ladi, nechta? Aha. Bu Nexia 3 bu. Bu обучениеде осындай бірінші андазасын алып үйретеміз. Ха. Пакетпен аламыз да. Ха-ха, кесіш та. Шынады. Кейін қазір мында екі Lacetti-ге дайындап қойдық. Lacetti-ні екеласы ма? Аха. Шынады. Қазір алдыңғы видеоны көрмегендер үшін битті тайырлап көрсетіп берің, бұрчақтарын тікеп. Мен онгеше $5000 ішінде немелер барлығын айтып беремін. $5000'ga qadirli dostlar, mana seriya var. Her bittasi 2 ta mashinaga yetadigan polik chiqadi. Mashindan 20 ta berasizlarmi? 25. 25 dona. 25 dona beramiz, bittasidan 2 ta komplekt chiqadi. Ya'ni 50 ta mashinaga yetadigan polikka yetadigan seriya berishadi 5000 ichida. E mana bu narsani berishadi. Buni ham mana yerda bitta o'zi secret joyti bor-da. Xullas, mashinalarda bo'ladi xolasimiz. Aynan mana shu polik chiqarish uchun. Mashinalar hammasi ichida kirib ketyapti. Uje mana ularini, seriyoni buni hisoblaydigan bo'lsak, bu $20 $3000 bor qoladi. 3000 ga borib qoladi hamma narsa. Xullas, obucheniya sizlarga gideta bir 2000 atrofida tushadi. Lekin 50 ta mashinani mahsulotini uje sizlar $40 sotganlaringda ham o'sha pullaring tuzukkina chiqib qoladi do'stlar. Xullas do'stlar, o'zini oqlaydigan biznes O'zbekistonda avtomashinaga aloqador hech qaysi biznes o'lmaydi. Hammasi zo'r ketyapti, ko'rib turibsizlar. Aynan mana shu ish ham. Buni qulayligi juda ham ko'p. Mana shu polikni tozalash, yuvish juda oson, quritish, endi yomonlashmasi. Men 7 deymi deganini oldim. Hali yuvdirganim yo'q, lekin ana qolib ketdi. Nima deydi? Nasibat o'tib ketdi. Endi yuvdirganda holatini ko'raman. Oldin mana shu edi meni mashinamda. Trekda xuddi mana shundan edi. Buni olib tashlab shu 7 dizdan qo'yib, lekin mana u yaxshiga o'xshayapti. Xullas, Jasulanga murojaat qilasizlar. O'zingiz borib o'rgatasiz hammasini. Borib joylashtirib beramiz, aha. Obucheniya ana shu joyda. Sog' bo'linglar. Xullas, qo'ng'iroq qilib yuborasizlar do'stlar. Sog' bo'linglar. Like esdan chiqmasin.